Assalomu alaykum aziz obunachilar. Hafta kuniga yakshanba Farg'ona moshina bozoriga yetib kelganmiz 12-iyun. Sizlar uchun Damas narxlari bilan tanishtirib o'taman. Video boshlamasdan bittadan like bosib qo'yamiz. Videomiz xudo xohlasa manfaatli bo'ladi. Yangisidan naborotlar bo'lganida minaman degan obunachilar uchun Damas chiqib qoldi. Bu nomeriga bitta baho. Nomeridan qanday boshlanishini tushunib olaverasizlar akalar. Mana qarang. Ichki holatlariga kelsak, to'rtta baloni yangi holatda chexol polilar bo'lgan va poli rollari, monitorlar, video registratori tepalariga. Parlari bor, orqa holatlar. Shiplar topiladi. Zo'r nomerlar olib qo'yishibdi akalar, qaranglar 40 O 018 O O O. Nomer ham qimmat adamizga. U batafsil ma'lumotni akamiz beradi. Narxi 9 ming. Kami bor. Ozgina kami. 9 ming ozgina kami bor deyishyapti ekan. Telefon nomerlar 91 91lik 204 204 55 51. 55 51. Kelinglar akalar. Batafsil ma'lumot telefon orqali. 300 ming o'tib beradi. 300 ming o'tib berasiz. 300 ming so'm o'tib berasiz. 300 ming so'm. 300 ming so'm o'tib berasiz. Oldim shuni. Bering. 3900 ga 200 ming so'm kam sotilibdi 15 toza. Bu navbatdagi Damasimiz 2007-yil. Ichki holatlariga kelsak, mana shipkalar, chepollari bor, polni yo'q, yurganlar. Moz korobkalar tinch deyishyapti. Orqalari kelsak, orqa holatlari ham yaxshi. Balonlar ko'rsatamiz, balonlar. Balon holatlari ham o'rtacha holatda turibdi. Oldi orqalari butunidan Damas. 2007-yil. Kraskasi 30% ga olaver ekansizlar, tekshirtirib olaverasizlar. Ortiqcha rasxodlari yo'q. Ходовойlar qanaqa? Ishi yo'q a? Minadi hol. Aylan. Hech qanaqa suvarka, fuvarka ortiqcha rasxodlari yo'q. Oldi orqasi butun. Narxi gaz, benzin, dokumentlarda muammo yo'q. Muammo yo'q, o'zidan chiqadi, generalniy. Generalniy o'zidan chiqaveradi. Narxi Narxi 3000 yarmiga o'tib beramiz. 3000 kami bor. Jicha kam. Sunnatiga kami bor. Telefon nomerlar 97lik 97lik 418 418 44 44 74. 74. Batafsil ma'lumot telefon orqali telefon qilib baraka qilib olishlari mumkin. Qaysi biri? Navbatdagisi 2004-yil Damas 1. Motor ходовой korobkalar Mostda ovoz bor. Nechidagi? Mostda ovozi bor ekan. Mana ichki holatlari, chexollari bor, poliylari bor. Rasxodlari yo'q. Orqalar. Orqa sidinalari bormi? Qo'yib beriladi, orqa sidinalari bor ekan. Aypi most ozgina ovozi bor ekan. Balonlari almashtirib olish kerak. Damas bir sizlar uchun. Buni yili nechi edi? 2004. Xo'p, narxi? Naqd pulga 1700 ga beradi. Naqd pulga 1700 ga berib yuboriladi. Kami yo'q a? Telefon nomerlar 97lik 97lik 418 418 44 44 74. 74. 98 родной. Batafsil ma'lumot telefon orqali. Qaysi biri? Qizilmi yo'q mana? Родной. Mana shuniymi? Anavimi bu? Oq. 98-yil. Родной. Родной holatda. Kraskalari yo'q, tekshirib. Chaqachqalari bor. Metno, metno. Petnolari bor. Balonlar, to'rtta baloni yangi holatda. Mostlar qanaqa? Mostlar tinch. Motor ходовойlar yaxshi. Tepada magnitofonlarga bor, barlari bor. Orqalari. Bu dokumentlardan muammosi yo'q. Yo'q. Minadi xolos. Generalni chiqaradi. Generalni chiqarar ekan. Orqalari родной holatda ekan akalar. Tashqaridan dilda xira qiladigan joylari yo'q. Narxi nechi pul buni? Hop, 1800 tushib beramiz. 1800 kami bor. Telefon nomerlar O'sha 97 418 97 418 44 74. Batafsil ma'lumot telefon orqali telefon qilib baraka qilib olishlaring mumkin. Xo'p, navbatdagi Damas'imiz 2006-yil Damas 1. To'rtta baloni yaxshi holatda. Holatlari ошибkalari, chexol poliylar bo'lgan. Magnitofonlari ham ishlar ekan, a? Hamma yo'q ishlaydi deyishadi mana. Orqa holatlari. Motor ходовойlar qanaqa? Most og'oz Rasxodi yo'q, bitta shopir zarar. bitta shopir zarar. Minsa bo'ldi. Mostlar tinchmi? Tinch. Mostlar tinch. Most, korobka, motor rasxodi yo'q deyishyapti. Mana orqalar. Damaslar 2006. Kraskasini o'zlari uchun tekshirtirib olaverasizlar. Xo'p, buning narxi Narxi 2200 deyapmiz. kami bor. Kami bor. Telefon nomerlari 94lik 94 063 063 05 45. 05 45. Ona Telefon obuna qilib, bo'lib keling. telefon qilib baraka qilib olishlaring mumkin. Obuna bo'lib kelsalaring, yaxshi qilib narxlarni arzon qilib berishar ekan. O'tib beramiz. Batafsil ma'lumot telefon orqali. O'ta ideal holatda. Ideal holatda deyishyapti. U moshina bozorga yetib kelganmiz. Farg'ona moshina bozor 12-iyun. Sizlar uchun qo'limdan kelgancha Damas narxlari bilan tanishtirib o'tdim. Kommentariyaga albatta yozib ketamiz. Keyingi safar qara moshinalar narxi bilan tanishtirib o'tdik. Bittadan laykni bosib videoni oxirigacha ko'rib chiqamiz.